Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah. Ayollar sepke tayyorlab qo'ygan tila kumushlardan yoki taqinchoqlardan zakot berishlik kerakmi yo'qmi? Avvalambor taqinchoq deganda biz bilib olaylik. Tilla kumushdan boshqa taqinchoqlarda zakot berilmasligida hech qanday ixtilof yo'q. Ulardan zakot berilmaydi. Tilla kumushdan boshqa taqinchoqlar har qancha kiyim kechakmi yoki brilliantmi masalan yoki boshqa bir yoqutmi zumradmi qanaqangi bo'lsa ham qimmatbaho toshlar, olmos hammasidan bularda zakot berilmaydi. Ya'ni inson zinat uchun olib qo'ygan taqinchoqlaridan ayollar ya'ni zakot bermaydi. Xuddi shuningdek erkaklar agarda bu taqinchoqlarni o'zlariga masalan tilla uzuklar, shunaqangi narsalar saqlab qo'ygan, tilla bo'yinga taqiladigan sepochkalar, shunga o'xshagan narsalarni saqlab qo'ygan bo'lsalar, bu narsalarda erkaklar haqida zakot vojibligida ham ixtilof yo'q. Chunki erkak o'zini zinat qilib taqishligi mumkin emas-da. Mumkin emas narsani olib o'tirgandan keyin unga u zinat deyilmaydi. U xazina qilib bosib yotibdi deyiladi. Shuning uchun unda zakot bor, bunda hech qanday nizo yo'q. Demek ayollarda taqinchoqda zakot bormi degan masala hozir faqat nimaga tegishli? Tilla va kumushga. Ayollarda taqinchoqlardan tilla va kumushda zakot bormi yo'qmi degan masala. Bu taqinchoqlarda ham agar ayol ishlatib yurgan bo'lsa, agar ayol taqib shunaqangi qilib yoki ayol o'ziga masalan bir to'yga borgan, boshqa borganda zinatlanib yurgan bo'lsa, mana shunda ixtilof bor. Ammo uni ayol sep qilib olib qo'ygan 10 yildan beri sandiqda yotibdi. Mana bunda ham zakot vojib. Hech bunda ham shubha yo'q, chunki bu saqlab qo'yilgan, xazina qilib qo'yilgan mol deyiladi. Ayol uni ishlatmayapti. Sandiqda bosib qo'ygan. Ana bunda zakot vojib bo'ladi. Ammo ishlatib yurgan taqinchoqlarida esa mana bunda haqiqatda ixtilof bor. İmam Malik, İmam Şafii mezheplerinde bu derslerde zakat vacip emas deyilgan. Abu Hanife vacip deyilgan. İnsan yani ayol kişi o'zi taqib yurgan tilla kumush taqinchoqlarida zakat vacip deyilgan. Ne geldiyse bunga daliller çünkü nega ixtilof chiqyapti? Daliller iki xil kelgan. Bazı dalillerde ayollar zakat bersin deb kelgan. Bazılarda ise zakat vacip emas deyilgan daliller kelgan. Ehtiyot shuning uchun berishlik kerak bo'ladi. Chunki mana katta ixtilof bo'lyapti. Chunki hadislarda tilla, kumush ayollarda taqinchoqlardan zakot bermasligiga tahdid kelgan. Oysha radhiyallohu anhodan hadis kelgan. Ibn Hajar rahimahulloh bu hadisi sahih degan. Dakhala alayya an-nabi sallallohu alayhi vasallam wa fi yadi fatahat min variq. Oysha onamiz aytadilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni oldimga kirib keldilar. Qo'limda kumushdan bo'lgan katta-katta uzuklar bor edi. Bu nima ya Oysha dedilar. Men aytdimki, sizga yasattirdim ya Rasululloh, sizga bir ziynatlanay deb shuni taqaman deb yasattirdim degan. Zakotini ado qilyapsanmi deganlar. Oysha onamiz yo'q dedi. Rasululloh aytdilarki, bu senga jahannamga kifoyadir dedilar. Ya'ni shu seni jahannamga chiqishga yetadi degan ma'noda aytildi. Demak, mana bu hadis Ibn Hajar rahimahulloh buni sahih degan. Va ba'zi ulamolar bu hadis haqida boshqacha bir hukm qo'ygan bo'lsa ham, lekin hadis nima bo'lganda ham bor mana. Mana shu nizodan chiqish uchun bu tilla kumush taqinchoqlardan ayollar zakot berishligi kerak. Qachon albatta nisob kiyitsa. Nisob qancha? 85 gram va undan yuqori bo'lsa, ana shulardan zakot berishlari kerak. Yoki Ummu Saloma onamizdan rivoyat qilingan. U kishi ham tilla taqinchoqlar taqardim deganlar. Rasulullohdan so'radim, "Ya Rasululloh, bu xazina hukmiga kiradimi?" Ya'ni tilla kumushni xazina qilib hali yotadigan, qiyomatda shundan keyin inson jazolanadigan xazina hukmiga kiradimi deganda, Rasululloh aytganlarki, "Ma balagha an tu'adda zakatuhu fazukiya falaysa bikans." Agar
nisabga yetsa-da zakoti berilsa bu xazina turkumiga kirmaydi. Ya'ni buni taqib yurishliging halol deganlar. Shuning uchun avlos ehtiyoti zakot berilishi kerak. Xususan mana bu yuqorida aytganimizdek, u sandiqqa sep qilib bosib qo'yilgan narsalardan ham zakot berish kerak. Alloh alam.